Nexia 2 avtomobili sotiladi. Cobalt avtomobili sotiladi. Kraskasi toza. Gentra Elegant Comfort Plus avtomobili. Tista Captiva 4 avtomobili. Gentra avtomobili, ya'ni Gentra'ning puliga Malibu 1 avtomobili sotiladi. Niva avtomobili sotiladi. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Nexia 3 avtomobili sotiladi. Gentra avtomobili, ya'ni Comfort Plus varianti. Birinchi pozitsiya sedanlar qiziydi, benzinda. Oktyabr oyida chiqqan, 2021-yil oktyabr oyida chiqqan yangi avtomobil benzinda. Shunday salondan chiqqan bo'ldi, olib kelib qo'yilgan bu yerga. Sotishga chiqarilgan, ya'ni balonlari mana shunday turibdi, yangi. Hali nomer ham taqilmagan. 138 million so'm aytilyapti narxi. Xo'sh, super salon. Sinenalar qiziydi. Probegini ko'ramiz. 230 km yurgan probegi. Yangi mashina. Birinchi pozitsiya mana sedena qiziydi, yana Abagraf sedena bor. Rangi oq. Tog'a qayerdagi mashin? Denovdagi. Nomer necha? Telefon. Telefon nomer 97'lik 533 71 65. Nexia 3 avtomobili sotiladi. 90 million so'm aytilyapti. 2018-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka. Bitta oldi buferida petnosi bor ekan, ya'ni bu kraskaga hisoblanmaydi ham kerak bo'lsa. Xo'p, chaka diski taqilgan, balonlari ham katta balon qo'yilgan ekan. Balonlar holati yaxshi. Manoqlari nikl qilingan. Bayoqlari ham xrom qilingan. Xo'p. Ravon. Bayoqlari nikl qilingan. Bagajni ochib yuboringlar. Metan gaz balon o'rnatilgan. Usilitel. Haydashga qilingan ekan-da bu yerda. Salonlar super. Avtomat korobka. Probegi 76 ming km yurgan. Mezgar pulti o'rnatilgan, mana bu qadar qo'yilgan. Mashina, qarashi haydash uchun tayyorlangan. Bemalol gaplashsa bo'ladi, narxi 90 million aytilyapti, yana kelishtirib beriladi. Faqat naqdda bu. Naqdmi? Faqat naqd. Savdo bo'lmadimi? Savdo yo'q, bo'lmadi. Yo'q, 82 bo'ldi. 82 savdo bo'lgan, berilmagan. Xo'p, 4-chi pakalini metam. 4-chi pakalini 80 tarixmi? 80 ta bo'lish kerak, maydaroq. Ana sening darvoza tegdi aka. Ha, bu mana shu yerga petno bor ekan. Bo'ldi, krilo'da. Telefon nomeri aytdi. 90'lik 411 98 09. Tista Captiva 4 avtomobili 2018-yil ishlab chiqarilgan, 26,5 ming dollar aytilyapti. Probegi necha? 33 ming km yurgan, kraskasi toza. Idealni turibdi. Buni aylanib ko'ramiz. Endi hozir Captivalar ham 1 ham 4, 2 ham 3 ham 4 qoladiganlar chiqib sal odam adashtiradi. Bu Captiva 4 ni o'zi, ya'ni idealni holatda turibdi. Rak bo'lib qolib, bunaqa
chiroyli qilib bezab sotilayotgan joydan emas. Ya'ni yangi Captiva. Uning zadni kameralari. Görüşürüz mümkün, salam. Yani kişilerini hem görüyoruz. Bunda hem tanırofka var. Orka tanırofka, dokumentalini. Çakollar. Koca. Yok be. 79'lige var. 67'lige var. Stop start koyulige. Dur kılı var da. Avtomat karobka. Buni ham shunday naqd sotiladi yoki через bankga gaplashtirib qilamiz deyapti. Telefon raqamlari 90lik 522 22 23. Niva avtomobili sotiladi, 2014-yil ishlab chiqarilgan. 120 million so'm aytilyapti. To'liq chiqilgan mana. Aralarigacha harajat qilingan mashinaga Nexen balon qo'yilgan, shaka diski taqilgan. Bir aylanib ko'ramiz. Xo'p, ikkita eshikligi bu. Ustiga bagajlari. Orqa stoplar qari chiqqonli qilib chiqilgan ekan mashina mana. 94 tering, 94. 203. Bu qanaqalarigacha bor. 120 deb. Motor nechchi buni? 17 aka. 17 motor. Salonni bir ko'raylik. Salon 85 ming yurgan. Baka oylarda grafik 85 bin kilometre yürgen probege. Şuna orkalarıyım. Kreskalarıyım toza. Bunu variant böyledi mi? Ya fakat nakta. O türlü yapılışı gelik bilen bir kalp. Savda ne için böldü? 105 ke verme gelsin. Telefon numarı ne için? 93'lik 761 50 70. Qayerda ki? Sarasyo yangi turmuş. Sarasyo. Gentra'nın puliga Malibu bir avtomobili sotiladi. 2013-yil ishlab chiqarilgan. Qaymoq rang. 15 ming dollar aytilyapti. Ya'ni navorot qilingan Gentralar ham hozir 15 ming dollarga sotilyapti. Gaz balon o'rnatilgan. Eng muhimi aynı vaqtda o'z benzin qimmat bo'lgan paytda mana 4-chi pakalayna gaz balon o'rnatilgan. Kraska qanaqa? Kraskasi qanday? Past kriloda bor, bo'ldi. Qolgan joyi toza. Bitta petnochasi bor ekan, tak idealni. Metan 100 talikmi? Ha, bo'ldi. 100 talik metan 4-chi pakalayni balonlari ham mana yangi turibdi, shaka diskasi o'ziniki. Mana bu 1-chi pozitsiyasi, ya'ni luk yo'q. Mexanika. Bunaqa mashinada avaylab haydaydi uncha-muncha. Shuna. Shunsi bo'ladi. Mana gaz balon. Ya'ni ma'lumki haydaysiz, lekin ekan ham orqa stop almashtirilgan, chiroylisidan qo'yilgan ekan. Kraskalari shu, bitta petnochasi bor. Qolgan joyi toza. Mana. Sinelalar, mana bu yoqlari material, bu taraflari koja, ya'ni orqani terlatmaydi. Bu yoqlari ham yaxshi. Ichlari kengish. Bar bir Malibu'ga yetmaydi. Men Gentra'ni tuning qilgani bilan. Mejigar pult o'rnatilgan video registratori bor.
mexanika birinchi pozitsiyasi, bitta shu luki yo'qda, avtomatik emas. Shuning farqi bor. Qolgan hamma narsasi bor. Probegi nechchi buni? Probegi? Probegi. 94000. 94000 halol o'ziniki? Ha, o'ziniki. Probeg. Qayerda mashina? Sarasyonda mashina. Sarasyonniki. Buni savdosi bo'ldimi? Savdosi o'tgan bo'lsa 140 million bermaganmiz. Shu 14000 atrofida bo'lgan, berilmagan. Ha, berilmagan. 15 aytilish, lekin o'tib beriladi, ozgina bo'lsa. Garantiya yo'q. Garantiya bo'lmaydi. Gaplashsa bo'ladi, garantiya. Telefon nomerini ayting. 90lik. 073 073 7573 7573. Nexia 2 avtomobili sotiladi. Kraskasi toza, bir tomchi kraskasi yo'q. Yangi 66000 halol probeg bo'lgan. Ya'ni yangi mashina 2016 yil ishlab chiqarilgan. Akkumulyatorlari ham yangi, konditsioner yo'q, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, eksport variant. Hozir 1000 yilda o'tadi. Hozir bir aylanib ko'ramiz. Ko'pchilik aylanib qoldi atrofida. 78 million so'm aytilyapti mashina. 71 million savdo bo'lgan naqdga. Variant yo'q, faqat naqd. Egasi olib sotar emas, ya'ni o'zini mashinasini sotyapti. Charm qobalon qo'yilgan, yangi. Narxini bir nima qilib kelishib olsa, olgan odam maza qiladi lekin. Mana 100 talik temir metan o'rnatilgan, mana taglari zapaskasi joyida. Sina holati zo'r. Salon super. Mashina ichlari ham polner radnoy. 66000 kilometr yurgan mana. Radnoy. Faqat naqd sotiladi. Nomer necha? Kim nomerini qo'yamiz? Telefonmi? Mening pochta telefonim bor. 99lik. 021. 021. 85-57. 85-57. Qarang, soat nechagacha telefon qilsin, shuni ayting. 8 gada telefon qilsin. Rossiyada ne? Rossiyada soat 7. 7 da. 9 gada. Rossiyada 7 gacha telefon qilsa, undan keyin qilsa so'kasiz. So'kmayman. Ha, so'kmaysizmi bo'ldi, va. Cobalt avtomobili sotiladi, kraskasi toza. 2019 yil ishlab chiqarilgan. 110 million so'm aytilyapti, faqat naqdga sotiladi. 3 millionga berilmadi. Mashina toza. Metan gaz balon o'rnatilgan, akkumulyator yangi. Mashina holati ideal holatda turibdi. Ko'ramiz, aylanib. Xo'p, balonlari Champiro balon qo'yilgan, yangi balon. Mokri asfalt rang. Mashina prosta tak ideal turibdi. Saloni super. Hamma joylar chakki. Probegini ham ko'ramiz. Cobalt deyapman sizga. 66000 kilometr yurgan probegi. 110 million so'm naqdga. 103 savdo bo'lgan. Telefon raqamlari 91lik 909 72 72 shu raqamga bog'lanasizlar. Denovdi mashinasi. Gentra Elegant Comfort Plus avtomobili birinchi pozitsiya, ya'ni sedana qiziydigan varianti. 2021 yil ishlab chiqarilgan, 3000 km yurgan probega, 13500 dollar aytilyapti. Mashina ideal holatda, kraskalari, petnolari joyida, hech qanaqa petno yo'q. Bir aylanib ko'ramiz. Mana balonlari yangi Nexian balon qo'yilgan, diskasi ham
zo'ridan qo'yilgan Vosson. Vossen, ya'ni diska balan. $13,500 2021. Birinchi pozitsiya, ya'ni bunda faqat bitta luk bo'lmaydi, keyin mexanika bo'ladi. Qolgan joyi, hamma joyi yevro. Salon super bo'ladi. Xo'p, tonirovkasi bor orqasida. Rezinlari zo'r qimmatidan taqilgan. Mejigar pulti o'rnatilgan. 3000 km yurgan deyilyapti mana, 3859 km yurgan. Mejigar pult bor. Idealni mashina, idealni. Buni varend bo'lmaydi. Cherez bank qablasa bo'ladi. 13,5 aytilish narxi savdochi. Hali to'lov bor, 909 qo'yilgan. Ha, 909 mejigar qo'yilgan, tonirovka ham to'lov qilingan, ha. Nomer necha? 90lik. 90lik? 522. 522. 22. 22. 23. 23.